Günler toliqtirdi. Yo'llarim emas. Qo'l siltab charchadim kelgan baloga. Asli balolar ham o'zicha kelmas. O'zimni qarg'adim, soldim Xudoga. Boshimni yorganning boshini siladim. Tosh otgan qo'llarim surdim ko'zimga. O'limim kutganning umrin tiladim. Omonlik bermadim. Ammo o'zimga. Ajab. Ajab, yuragimni kechirmadim hech. Xijolat bo'lgancha qonga to'ldi u. Alamdan kuchlanib ertadan to kech ko'ksimni mushtlovchi yurak bo'ldi u. Yillar toliqtirdi.